turnir ertaga xudo xolasa. Xudo xolasa San Peterburgda turnir. Uchta bola olib keldik. Xudo xolasa uchta g'alaba bilan ketamiz. Ustamagan boshligida mana. Hozir Ermitaj boramiz. Ularga chora ko'ramiz, tuyatini. Pyotr bo'lganingizda sizni nechta kanizingiz bo'lardi, o'k? Men sanog'i bilan emas, kilosiga qilardim. Din Mirzadan Alloh. Aşağı bu tasavvur kabul ediyor. Bakın bu ne kadar sana. Çok yırtılır da. Şu kulağız mı? Ben aşık olayım. Kolunu dümüye oyladı. Bana bu horoz kışkıradı. Vesta şaptan ki. Gerçi bu ne ya bu fiyat? Bu fiyat bu da. Aşağı bir tıkkalı karasalı şmokkanı da. Kanaya kaç çıkarken payet hava kırgandı. Sapergit представляющий Узбекистан. Встречаем. Жабаров Мудраки. Xolasi ikkita bola yutdi, ikkitasi qoldi inshaalloh. Zar. Esa edi yig'latdi. Muhammad Bekhurov Ali Tajjayev. Qara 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 qo'rg'an ezmoqchi. Otak. Otak yaxshi, ha. Arzendal klinikamızga hoş geldiniz. Sura gandayım yok. Eski tişti alıp, yangısını almışızlar mı? Obuz atılma. Oğul canını maklış gerekti. Çıpramayın, pajalısı çap kaldı. Kanı cam borç yeri. Arama. Sura gandayım, bedenim kıçı yapsızlar da. Dermatolog var mı? Fakat iltimos kölünüzü kışıtmayın. Dermatolog şeyre. Hemez çöydü. Yine bir nırsız sınmayalı mı? Ana ayalım, apki mahçı yedim. Şimdi jinski var mı? Aa, yan yamanan kem oksuz. Ginekolog özümüzün asepe şeyre. Geliyor. Marhamat kiring. Kiraman. Hormonlar kechirsa, urug'lik chiqdim. Qo'rqinchli emas, bu ichiga tiqama bo'lib tamom. G'alaka vazelin bormi? Bu sanga ichmadi. Juba urug'lik emas. O'zi bu ya. Gajon, o'zingni bos. Nima qaltirayapsan, ey? Hormonlar. Ko'zingga odam bo'lib ko'rinyapti. Tushni to'min ketdim, dekil. Yotasan balnisada. Qarsak sezyapsan, bu gajon sanga aytaman, bu nerva patologiya bu. Samlik kichiras ana Shuhrat ku chiqaribsiz bo'lasizmi? Ha, shunday o'zim bo'laman. Ana meni tishlarimni Munisa Rizayevanchidek qilib bera olasizmi? Ha, shunday. Kelaveringlar. Sizni hamma Peterda maqtayapti. Ha, xabarim bor. Rahmat. Xabarim bor. Ya. Postoyanni klient ku. Ozgina shamolab qoldiqda. Men qarang, ana ismingiz yo'q. Yo'q, xarishim. Tez-tez chiqib kelyapsizmi tashqariga? Bizar da olaymış yürük acın. Kurtma ne çirme toşka oturmakın. Sudu boyda yürmadı dön senge. Ağırtmayız. Eskettik aga borç. Ars Dental klinikamızda stomatologiya, urologiya, ginekologiya, nevrologiya, kardiologiya, terapiya, pediatriya, plastistik xirurgiya. Ortalar bizde barcha qon tahlillari mavjud. Lebay kasalga, lebay doktor mene bizde. Shuhrat ku chiqaribsiz. Ролка больше кимей мам буду. Я... Здравствуйте. Здравствуйте. Это вам где вас ресторан? А, идемте. Майл, уролок зорок, я не баркилер. Питер дамыз. Мехмамыз. Салам алейкум. Салам алейкум. Брат, яхшы мысыз? Сау ла. Куш кепсіз? Питерге. Салам алейкум. Акала яхшы мысыз? Спортчылы. Turnir ertaga xudo xolasa. Xudo xolasa San Peterburgda turnir. Aha. Uchta bola olib keldik. Xudo xolasa uchta g'alaba bilan ketamiz. Xudo xolasa. Gap yo'q. Ustamagan boshligida mana. San Peterburgda Peter ko'ryapmiz. Hozir Ermitaj boramiz. Ermitajni bir ichidan ko'rasizlar, baho berasizlar. Xudo xolasa. Gap yo'q. Ketdik biz Ermitajga. Kazanskiy nomiga keldik. Rasm tushdi. Sizga sovg'a emasmi bunday? Yo, normal bu. Normal. Buni asini bortamsha mana. Hozir. Mana bu Zinger Dom. Pavel Durov borku Telegram'ın основатели. Kontakt Telegram'ın основатели mana bu ofisi bo'lgan. Mana shu zdan ya. Telegram Kontakt'ı mana shu zdan edek olib o'tgan ekan. Основатели'nin ofisi shu yer edi. Pavel Durov'tu. Бумажные самолетики с 5000-ными купюрами на борту, может быть, и вылетали из окон центрального офиса ВКонтакте, но наглядного подтверждения того, что деньги в народ запустил именно Павел Дуров, нет. На снимках, которые опубликовали блогеры, основатель популярной социальной сети лишь мирно выглядывает в окно, и не больше. Бельмасан. Хозубана, тайор шоугертлар издан, нечто бо? Коп, элитта да. Элитта, тайоры. Tayyor. Prem normal. Rezumatasi professional bas bo'lsa, bir 30tasi xavaskor de. Ha. 300tadan oshiq zalda shogirdimiz bor. Endi 50ta sportchi tayyor de, musobaqalarda urushib yuradi. 50ta.
natija ko'rsatadi, xudo xolosi. Shunaqa yaxshi perspektivni bo'ldi. O'zi zalingiz nechta? Zalimiz bitta, endi ikkita qilamiz, xudo xolosi. Nima qilish kerak? Boshqa viloyatlarga ham ochish niyat bormi yoki yo'qmi? Bor, bor abiz atini. Hozir necha pul bo'lyapti shug'ullanish? Bizda 400 ming so'm. 400 ming so'm. Oyiga. Oyiga. Ya bu normal, zakonmi? Endi hammaga emas, qo'ldan kelguncha bolalarga yordam beramiz. Shu 50 ta bolalar bepul shug'ullanadi. Ha, 50 ta bepul shug'ullanadi. Ha, ular endi. Lekin siz sizni prestavit qilishadi ular, to'g'rimi? Ha, biz prestavit qilamiz, bizlar komandadan chiqadi. Ertaga natija olib kelgan bolalar, ularni qo'llab-quvvatlaymiz. Ha. Yaxshi bolalarga yordam beramiz qo'ldan kelguncha. No, perspektivni bolalarga hammaga emas. Chunki kevolada anu o'tib yutganman, o'tib yutganman, unaqa deydi, lekin ertaga turnirga qilib ketib qolgan bolalar ham bor. Sizdan manfaat bo'lmasa ketavergan sportchilar ko'pda. Nima deysiz unaqa sportda? Endi bularga darni deydi. Aytadi, shogirdlar ko'p, haqiqiylar kamda. Ha. Shu 50 tasidan ham 5 tasi, 10 tasi haqiqiy shogirdlar bo'ladi. Oxirgi sizdan bo'ladi. Faqatlar nima uchun qotganini biladi ertaga. Sport o'zi umri qisqa-da, kimdir yosh nisbatiga tashlab ketadi, kimdir travmani evaziga tashlab ketishi mumkin, kimdir oilaviy sharoiti to'g'ri kelmaganligi uchun tashlab ketishi mumkin, lekin ertaga ustoz deb ana haqiqiy qolgan shogirdlar keyinchalik hissa qilmasa eslab beradigan shogirdlar kam. Sizdan ham, mendan ham manfaat uchun shug'ullanadigan sportchilar ko'p. Masalan, shogirdlaringiz ko'chada urush qilsa, qanaqa muomala qilasiz ular bilan? Shogirdlarim ko'chada urush qilmaydi birinchidan. Aha. Endi urushib qo'ysa. Ikkinchidan biz yo'l qo'ymaymiz. Endi ularga chora ko'ramiz, tiyatrni tushuntiramiz, boshqa qilamiz. O'zidan o'zi hech qaysi haqiqiy sportchi urush ko'lamaydi. Urush bo'lishi mumkin, qachonki uni chestiga tegsa, zadivat qilsa, o'shanda urushi mumkin. Lekin o'zidan o'zi darshoqdan tushmagan urushmaydi ham, xudo xolosi. Nimaga ko'liga shunaqa tarbiya beramiz. Ertaga borgan o'tgan narsasi oruja-da, bular faqat jarohat berishi mumkin, o'ldirib qo'yishi mumkin, buni bilmaydi. Endi ajaldi, kimdir qarab cho'p qolishi mumkin. Ertaga jabr qilgani nafaqat o'zi, ota-onasi, boshqa odamlar. Shuning iloji boricha tushuntiramiz. O'zi mana, допустим, bizni ko'ryapti sportchilar. Sizda trenovka qilmoqchi. Buni nima qilish kerak? Zahramizga kelish kerak bo'ldi. Bizda usloviyalar bor. Hujjatini doktor qog'ozi, kerakli hujjatni qo'l qo'yadi, to'lovini qiladi, shug'ullanadi. Dachchi o'sish uchun nimalar siz bera olasiz masalan sportchilarga? Zaldagi har birta bolalar o'zini o'rni bor-da. O'sha yengayotgan sportchilar o'zini o'rnini topa olsa, o'zini ko'rsata olsa, o'sha zalda o'zida birinchi. Da. Birinchi etap zalda o'zida. O'ldirayotgan zalda o'zida shu o'zini vesovoy kategoriyasida nomer 1 bo'lsa, nafaqat nomer 1, nima desa bo'ladi? O'zini ko'rsatish kerak-da, xulqini, tartibi, tarbiyasini ko'rsatish kerak-da. U yuboyi zarin shogirdlarimizdan zo'r urushgan shogirdlar ham, sportchilar ham ko'p olib kelib, bizdan shogirdlarimni yutib qo'yishi mumkin, lekin o'shanga dostoyni bo'lish kerak-da. Biz ishonishimiz kerak. Shogird nimani xohlaydi? Chempion bo'lish xohlaydi. Biz nimani xohlaymiz? Chempion chiqarishni. Shogirdlar, demak, niyatimiz bittami? Biz uchun, u biz uchun ishlashi kerak. Agar faqat o'zi uchun ishlaydigan bo'lsa, uni bizga kerak emas. Ertaga uni ko'tarasiz, karyera qilasiz, proyekt qilasiz, misol uchun har birta bolaga qo'ldan kelgancha ham mehnat, ham aql, ham psixologiyasi, ham finansiy yordam berasiz-da, kerak bo'lsa sponsor topib berasiz, sponsor bo'lmasa o'zimiz beramiz. Shunaqa joyi keladi, yo'l kirasiga pul beramiz. Shunaqa joyi keladi, qornini to'yg'izamiz. Misol uchun Sankt-Peterburgga kelganmiz, o'zimizdan hisobimizdan kelganmiz-da, shogirdlarni hisobidanmiz. Qo'ldan kelgancha poddarchi qilib bo'sh qilib, nima? U bizlarning proyektimiz. Ertaga ular orqali biz nom chiqaramiz, ular orqali biz shunaqa dunyo ko'ramiz, sizlar bilan tanishamiz, bo'sh bo'lamiz. Ertaga haqiqiylar qolish kerak. Haqiqiy qolmasa nima kerak bor-u? Tanishdi. Shuncha shogird tayyorlar. Yana bir ko'pchilik aytadi-ku, masalan, 1% talant deydi, 99% mehnat deydi. Shu gapni qo'shlasizmi yo'qmi? Shunaqa. Qo'shlasiz. Qo'shlaman. 1% talant mehnat qilish kerak. Men omadga ham bog'liq-da. Ha, omadga ham bog'liq. Shu narsani tushunish kerakki, zalimizda misol uchun sportchini tushunish kerak-da. Kimgadir omad orqali, kimgadir mehnat orqali beriladi. Kimdir trener orqali kirib ketishi mumkin ko'p narsaga. No, treneri qilgan ishi bu juda ko'p-da. Ertaga bir xil shogirdlar bor, omadi kelmay shuncha mehnat qiladi, omadi kelmay tug'ib qo'yaveradi, bo'shib qo'yaveradi. O'zidan emas, boshqasidan ayb qidirish harakat qiladi. Kim yomon bo'lib qolishi mumkin, trener yomon bo'lib qolishi mumkin. Vaholanki, qo'ldan kelgancha sizdan yonma-yon turgan odam shu orqangizdagi treneringiz, yaqinlaringiz-da.
Ya bu yok. Lübün suçu omat. Şuna bayıslar çıkıyoruz da omat edelim. Sağ ol eyle. Zahdekem yakınımızda, okeyimizde. Bülayamır, sportki alakadar insan. Sizge savar. Hiç Piotr'a daha çekildi, okey. Eğer siz Piotr bugünizde, sizin işte kendiniz bulardı, okey? Misal için ben sanağa bilenmez kilosu geçirdim. Kilatı ölçüken. Ne çıkandı bu derdi? Bilmiyim ama işte onge taraz yetmez sonları. Nima bo'lgandiyam, islimi bo'lgani yaxshi. 40 kilo 40 kilolar talardiz. Ya 40 kilo bo'lsa bo'lmaydi unda. Resa ko'rkada bo'lgan bo'ladi unda. Zoti ko'proq bo'ladi. 50-55 yaxshi. 50-55 ha? Уважаемые посетители, приобретающие билеты в кассе. Не забывайте про очередь. Ахладым Мирзадан Аллат. Yaxshimisiz, xush kelibsiz, Peterga sog'liqlar, kayfiyatlar. Ertaga turnir. Xudo xolasa inshaalloh. Shogird top keldi. Hamiyatimiz urushadi inshaalloh, bitta shogirdim. Gap yo'q. Omad turnirga. Rahmat akajon. Hozir mana ekskursiya. Rahmat akajon, sizlarga ham rahmat. Ha, gap yo'q. Ko'rganimdan xursandman. Hamma uchaydi. Allah ta'ala yaqiz. Ha. İlonga qarash yo'q. Amirxon saunada bemalol yurur. Sportchilar bilan сразу культурный эрмитаж. Chotki, joylarni ko'rsatsam bo'ladi buni, to'g'rimi? Ha, imperator anaqasi bor ekan, stuli. Ketdik, ketdik. O'sha yerga boraman. Qani? Ashe, bu tasavvur qilib bo'lmaydi. O'k buni qanaqasi? Kinolarda ko'rganman oxirgi marta, to'g'risi. Lekin hayotda ko'ramiz biz. Haqiqatda shunaqa joyda shunaqa insonlar yashaganiga qo'rqib qoldim. Bu yerda o'zi bitta tillodan sovut bu katta. O'zbekistonda. Ko'rmaz xolos. Ha, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'liklar, kayfiyatlar, chotki. Nima gaplar? Tinchlik endi, xudo xolasa ertaga bo'y. Ertaga bo'y. Ha, xudo xolasa. Zo'r. Qo'lingiz yirtiluvda? Shu qulog'ingizmi? Mana shu qulog'i. Bitib ketgan. Bitib ketdi? Nimaga unday bo'ldi? Bilmayman, o'zim ham bilmay qoldim. Da. Yirtilib ketgan. Menga trenerlar aytishdi. Raund tugaganda. Umidsiz gani yo'q-da trenerlar. Og'rigan, ya'ni azartda hech narsa bilmasdi. Urushtirmadi keyin qaytib. Ha, aka, birinchi o'rinda sog'liq-ku. Xudo xolasa. Yutmagan odam yutishni bilmaydi-da. Shunaqa-ki. Shuning uchun yozim bo'lsin. Ardan padeshkaram. Tomazi ber. Sog' bo'ling, aka. Ya, bu. Imperator tunda şekilli mi okey? Kursusu. Rusya Şah İmperatoru. Aşk olsun. Jingle saçlı bölgen. Oldu diye opa kim? Bilmiyorum sen hotunu bu sekere edin. Yorulun dırt değil, bu zalı. Ha, bir de. Karoçi. Ha, majlis kıladık on bitti zalı. Bu mağlı zalı. Mağlı zalı? Ha, şurada majlis kıladık. Tepede ya, odamla oturgen. Hasta. Ne olur? Tilladan da soğut. Soğut mu? Ha, bu Dominio yadı, koşu kaytadı. Ey ona, karayın mı? Kim koşu yadı? Bana şu. Soğut eken mi? Bu tilladan haması. Polnisi. Soğut mu bu? Ha, bu soğut. Ha, şu bana yanım bir yere karşısayız, çündüradı. Bana bu ekranda. Polni Dominio yadı, bana bu horoz kışkıradı. Pavlin sayıraydı, bunun arsaları da. Hali geçen kışkın bilmez egen. Kanak kılıp yasal gelin. Anlama. Ha. Ey, bana Nina Çiborku ötürüptü. Ana şu sekundometre. Görüyorsun mu? Hani kuzu korunu uçurdu, üstüde nini açıyor tırptı. Ama şu aylanı yaptı, görüyorsun mu? Oo, anı var, karanga o bana aylan var. Dümme, dümme. Aylan işte var, değil mi? Ha? O sekunda metre de. O, işte var, dümme, dümme. Bana bana karan, karan, dümme yoyadı. Bana karan. Hazır ama yoyadın, değil mi? Yo, yani vakti, vakti dedi. Bana şimdi dümme yoyadı bana. Görüyorsun mu? Kalasan kamalatadı, dümme yoyadı. Ama yok, otel oldu. Soğuk alışkandı. Uzun, uzun beri uydun buna. Hemen yok oturdu, tarakları. Ha? Kanaka fikirle keli yaptı. Ninaçını uman, onu uman. Kımırlaşını kaldı. Sekunda metre değil mi? Evet. Sağır kumla bir kılık yapmış mı? Sağır parkla. Yor ora bak. Yor ora bak. Yor ora mı? Sağır kumla var mı? Kutlarına. Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
Vista şapta ki? Ha. Vista gönü kadar bir gönü. Ümit duru minna. Ümit duru minna. Ana bu mu? Mumya жрица ходит в сети. Первая половина. Эти часы? 25-26. Еттин часы курсы. Дин. Ахаладан топтим. Ушамады? Анжады? Шапахи. Шапахи. Педикур булды. Ben görseydim kurdum. Stuart'ı. Ama sağolun. Hoş geldiler ama tatlı çoğuda bu yapmaz. Hoş geldiler. Tatlı sen ve her bir temada. Hepsinden çıkan ne diyoruz? Hem sen git olman de. Bana onun cazıra gel mahallesinden çıkana gel. Abi koştu bırak ama dedi. Her gün bu kat kadar dedi. Okul şah kaldı ki kaldılar. Milyon ne ya? Ha? Padval yürüpsiz de biz. Boş bana böyle. Boş bana böyle. Hani ben bir tane çıkan nekim oldu. Çıkan nekim de arkana bak. Hala gittin mi? Cille var mı diyeyim ben de? Cille. Bu haşayt da öyle meşitte. Hemen sen. Ben de meşitte hemen sen. O ki kuduyuz mühim yok boş gelirsin. Gittim hani müzeye gittim hani. Nece çıroğluyken de. Müzeyle. Bu gördün mü? Leonardo da Vinci. Jüdeyim kumas tarafı. 36 milyon dolar bir satılma gel. Seviyor musun? Tasvirle verin şu rasımını. Senaryenler maç doktu gen böyle şu davrı bu gözü. Küçük oğulla gen. Küçük oğulla gen ben giyin. Ben böyle çöp geldim. Hemen dur bu kalın. Ben kelimler, ben de oğullar. Ben şimdi bir çıkkalı, karasalı, şimokka mıgın. Keyin buni davom ettiradi. Men sizlar uchun bezovta qildimni, yana qaytib ketganlar shu yerda. Aka, bu 18 plus bo'ldi. Yo, bu 18 plus emas bu yerda. 21 plus. Elbin. Ha? Mushugim bor. Ha, bu mushuk qo'rqib ketgan ovozdan. Haqiqatda chillagan ovoz bo'lgan. Qolgan chiqdi. Erchillagan. Bular kaniza aka bular. Xotini bu dugonalari bilan. Mana o'qing mana. Giovanni Battista. Nali. Bu tekimle bo'lganda o'zot. Murat, mana bu kartinga izoh bering. Bular oqtoshga chiqqanda. Oqtoshga chiqqan? Bo'chka ham menimcha oqtoshda bo'lgan. Bu mana uni Heavens Garden bo'ladi. Shuni oqtoshdan bu Heavensga bular qarab turibdi bular. Bitta nima desa bo'ladi. Xonalar hammasi brun ekan. Shuning uchun bular mana shu yerga chiqqan. Chiqqanda mana bitta ko'ryapsizmi? Sigir boqadigan odachilik kelib qolgan, bularni ko'rib qo'ygan. Bular endi shoshib qolgan shu payt. Kiyimini olishga zapal deysizda. Ustini yopishga harakat qildi. Bular yaxshi ish qilmagan bu. Yaxshi emas. Hozir O'zbekistonda hamma shunaqa yirib tagi samuray bo'lib ketdi. Yo'q. Bu qanaqa deb yurishgan ha bunda? Neudobniku? Men madaniyat bo'lgan dolning. Otda ham qarang, mumiyolar qo'ygan. Otlar ham maqbul bo'lganda, yo'qmi? Buni bedada katta bo'lgan, otda. Qasayda bu. Men pistoletlarni qarang, kichkinagini. Mamni ham qanaqadir ota degan narsa bo'lgan. Mana. Zamok dvoynoy krem nevoy. 9-inchisi ekan mana bu. Zamokda qanaqa endi zamok ekan. Mana buni qarang qanday. Tikib qoladi-ku. Ha, bu o'ldiradigan-da, qarang. Tikkanaga qaytib chiqargan payt havo kirganda. Odam bilasizmi, badaniga havo kirsa o'ladi. Sirasizmi?
Bana bunu karayın. Hazır kinolarda borunmuş. Etemende bu vahşede. Kimler mi etemende? Bunların kimi? Ayşe bitti kimi. Kemede bu 100 kilodan şu meşgide. Ağır ağır ha. 100 kilodan. Otlayan katta bu gendi. Otlayan oldu vahşede. Hmm. Şöpeyde bunların kimini kurtarış. Uzun üstü gendi. Kiriz koy gendi. Hmm. Meşe fazla meşe katta üstüde bir. Kemede 300 kilo vis vardı. Metro prasishchenie shuda to'g'rimi? Ana Targ'ov sentral mashi. Yaxshi. Ha, Nastishka. Ya aytgancha aviakassa qidirishim kerak-ku men. Скажите, пожалуйста, вот где находится авиакасса Рахманов? Ну, спасибо. Я, мама тебе, ну. А, здравствуйте. Gapir vardı kalam koş. Benim için bu çırağa bir olmadı bardaş. Ne var? Bilet gereydi. Ama ki hayır göçemiz. Bali orollarına. Bali orollarına? Ya ya çalıp gittim kızım. Ben başka masalada geliyordum size. Cüdyen katta mamanı halk otkeni kestim. Doğru mu? Rastedi göktaşlarımız üç gün yol mu yok kıynalı yürgenler sana bir günde halk otkeni kestim. Kalan bu adı şey. Albatta. Samara'ya tuda bırakın bilet olunadı bir gün mobilinde. Vadiçilerimiz Samara aeroportudan kütü oladı pasajerlerimizin. Kozuk çigirası opkırıp op çıkı. Yana bırakın bileti geçe Samara aeroportu'yı kızartıp düşedi. Ua zor bu yaptı. Maladiyiz. Ben şu Rustam oza bırakışıkken yakın kem şotta mı? Şotta lan. Kem şotta mı sen? Ya radnoy cigarım. Yakşı mı sen? Mahmut şıkkı boplam sen lige. Bir de mesele bu arada. Mahmut kızlar ne oluyor numara mı sen? Ne var ya teşliyim? Ya ya ya. Mahmut çekerek kırdı çıktı ki paskı numara kop koyardı de. Hamme telefon kılardı benim ola. Şey muhammu yok, bana nomirli. Rahmat hükam, sağ ol gel. Anakı, Bali'ye kaç anket varmış he? Şuna... Lim bam bim bayağı hali! Соперник, представляющий Узбекистан, встречайте! Джабаров Мудрахи! Мудрахим Джабаров, Узбекистан. Ким Шуродов, Умин. Barabar hozir uygacha ketasiz-ku. Oyoq ishlatib qo'yasiz barabar. Ertaga naboroq yema tomon bo'ladi, keyin qilish qiyin bo'ladi. Nomerim bor bolalar. Bobo nomer. Hozir chaqiringlar, ketinglar trampoksga. Biz shu aloqada bo'lamiz, xarosho? Klinikada gips qiladimi? Ha? Klinikada? Yo, klinikada gips qilganimda trampoksga o'tib o'rganganimiz yaxshi, to'g'rimi? Skoriy chaqirish kerak. Ha, shunga skoriy chaqirish kerak, skoriy bilan ketish kerak. Yürümeyin de mi? Hayırdır sizin ya? Haberden mi? Yorulgen de? Yorulgen.
Kecha sulashma. Brat, faqat qatti qurmang, maylimi? Assalomu alaykum. Amaga salom, yaxshimisizlar? Mana shunaqa trenerlar ham tayyorli edi, ham bo'yiga hamla qop chiqadi. Xolasi ikkita bola yutdi, ikkitasi qoldi inshaalloh. Xudo xolasi yana ikkita g'alabada. Ha, xudo xolasi. Bu musobaqa ichimizda emas, maqsad bu musobaqalar bo'lagi bitta tramplinda, boshlang'ich musobaqalar. Sapeniklar ham bunaqa kuchli bo'lmasa, bo'lmasa ham, lekin bolalarga samoverens oshadi, o'qit bo'ladi. Birdaniga ana yuziga chiqib olmaydi, birdaniga bo'lmasa yaxshiligiga chiqib olsa ertaga hech balo qilmay qoladi. O'shaning uchun mana shunaqa musobaqalar bular hoz ko'p kerak. O'pitda bu? Ha, o'pit. O'sha yerda qanaqa? Sherdoglar qanaqa bolalarda? Bittasida 2-0 bo'ldi, bittasida 1-1 bo'ldi. Amirxon urishadi, Qurdon urishadi. Amirxonda qanaqa? Ustun qil. Amirxonniki 5-4 shunaqa. Yaxshi bolalar bilan ko'p urishdi, yaxshiligida. O'shaning uchun shunaqa bo'lmasligi uchun mana bu yerga chiqib. Jazur, sizga qancha gonorar taklif qilsa, chiqib urishasiz? Hamma. Ha. Sizda ham medianingiz kattada, misol normal, seriozni. Qancha, necha pulga urishasiz? Ya, men pul uchun urishmayman, o'ki pul uchun urishgan bo'lganimda, pul uchun urishganimda hozirligimiz o'shani urishardim. Mana o'zimizni bolla urishsam, o'zimizni bolladan ko'taraylik. Sizni taxminingiz? Meni gonorar qiziqtirmaydi. Urishmaysiz. Men o'zimni yo'nalishim o'zimga yoqadi. Liba trener bo'lish kerak, liba sportchi bo'lish kerak. Misol uchun qarang, qaysi zo'r trener uni karyerasi zo'rligini bilasiz? Yo'q. Zo'r trener, zo'r bayisdan, zo'r sportchidan gapingiz bo'ldimi? Zo'r trener chiqmaydi. Zo'r trenerdan bayis chiqmaydi. Bayisdan chiqadi. Bor o'sha fikladim qilgan narsasi bayisligi bo'lsa, bayisligi berishim kerak. Hozir nima qilaman? Bo'yga tayyorlanadigan bo'lsam, yaxshi gonorar, qiziqarli bo'ladi. Medisim yaxshi, ko'pchilik xohlaydi. Bu yoqqa chiqqandan keyin men o'sha trenerlik ishimni atakasi qilaman-da. Menga disiplina kerak bo'ladi, rejim. Kim atrnovka pitane, vitaminizatsiya. Bolalar qolib ketib qoladi. Yo'q, u yo'nalish yoki bu yo'nalish tanlashimiz kerak. Xudo xolasi, aytayapman, yuzida urushadigan shogirdlar chiqaring. Inshaalloh. Xudo xolasi, biz har doim kuzatib boramiz, podeshkadamiz. Rahmat. Sizlarga agar sherlar jangini qo'ysak, shogirdlaringiz olib kelasizmi? Albatta. Olib kelamiz. Inshaalloh, mana 5. Zafiksir o'ldi. Yaxshi bayisdan olib kelamiz. Zo'rlarni. Xudo xolasi. Amin. Omad yana bir marta. Rahmat. Yazib bo'ling. O'zi borku, aqlidan aga. Bo'ylar tashamaganda borku. Esaydi yig'latgan. Travma bo'ldi ba? Ozgina travmada. Yaxshi hozir, xudo xolasi. Hozir. Esaydi kontraktingiz bor edi? Yanvardan boshladi. Yana xudo xolasi. Ben sizlerle görgenimden kursam mı? Kudum. Ben zahkıldım peki. Beğendim. Yakup. Ozu şogırtız. Şogırtız çıkanan ki benim alıyorum yapacağım. Bu da olursa. Kalabar bana. Doğulları böyle yaptım. Kaybiyatla. Ha ne? Zaryajımızız. Ha? Bosa var değil. Yazını. Ha ne oldu bir... Bana karayın da boyga çıkıştan oldu. Hayacan böyledi mi yok mu? Hayacan bunu dedi de korku böyledi. Korku böyledi. Çıkıp bitti udar ki o günce ya ur günce. Ya o şey çıkıp o günce. Çıkıp o günce. Kemici Nerman. Ha ya çok ki ya. Kula olası. Kula olası. Ya bak alaba. Kula olası. Tatlı kurmayın leke. Самым продолжительным. Возможно, был, потому что мне кажется, что первый бой, который перешел во второй раунд... Одержал победу техническим нокаутом, и это Шералиев Данио! Поздравляем Данира Шералиева, бойца с Узбекистана, с этой... Красавчик, мощно! Аммасы четкие, мана. Молодец, серьезный соперник. Да.
Дальше больше, дальше энди Худо хохласа, может, бунути серьёзная организация гоё. Худо хохласа. Так тайёрман пасс. Потенциал бор. Ёшиз нече долду? 22 ёшту. 22. Ал амас олду некан кү? Конечно. Акам бор, самый главный поддержка, мой родной брат, он здесь. Красавчик. Он в любом положении, он меня поддерживает. Сам спортсмен, он орхаста важного болла бина. Чё спортчилар поддержит хладыга. А так сизларгем рахмат, зритель сизгем рахмат. Молодец. Красивый бой, дикой, мощный бой. А так что, акачон сизгем рахмат. Красавчик, о матчи берсе. Ма, кёрю, ма закалды. И дальше больше. Эштим сизы кёрдым, ам эштим ам. Дальше больше. Габио, о матчи берсе. Красавчик. Мана бұны кезе ора. Тоқтайм, ола. Оп, оп, оп. Константин! Константинко! Нормально. Все хорошо. Красивый турнир. Турнир на самом деле. Да-да. Очень кайфово. Мне понравился. Народу нормально. Меня чуть расстроил на самом деле этот турнир. Почему? Бои все закончились. Вот два боя закончились только во втором раунде. Да. То есть составляешь бои. Они тебе пишут мастер спорта по, там, по такому виду, по такому виду, по такому виду. А по факту, вот я смотрю в октагон, ну и деклассирование идет. И я думаю, ну, ребят, ну зачем вы так делаете? То есть я вам предлагаю бой, вы мне говорите, что вы мастер спорта, а потом выходите на бой и позорите, грубо говоря, лигу. И я думаю, ну зачем так? Мы пытаемся сделать для, вот именно Beers Fighting Championship, создан для людей начинающих, ну, которые хотят проявить себя в ММА профессиональном. Потому что также с Beers Fighting Championship сотрудничает Destroyer Management, а это менеджерская компания, которая дальше продвигает бойцов. И я им предлагаю бой, получается, ну, именно сторона Destroyer Management, вернее, предлагает бой, говорит, вот бой есть. Посмотрите соперника, вот видео, вот, пожалуйста. Они такие соглашаются, и, собственно, потом вот получается вот то, что получилось, ну, это ты... в предыдущих, условно, 10 боях. Из 19, в 10 боях. Я думаю, как так? Ну, зачем? Просто, ну, вот, я как организатор лиги смотрю на это, ну, чуть-чуть, ну, неправильно. Для меня этот турнир, Beers Fighting Championship 5, грубо говоря, провальный. Потому что я хочу видеть бои зрелищные, вот как сейчас проходит. Вот как сейчас проходит. Когда этого Даниил Ширалиев с Владиславом Орловым, с Валентином Орловым провели. Хорошо, я хочу бои такие провели. Ну, такие бои хочу быть. Поздравляем Арсена Мартынова с победой собственной. Арсен Мартынов, ты красавчик. Нет, вот. В любом случае, ты красавчик. Ты продвигаешь спорт. Это всего лишь пятый турнир, дальше больше. Дай бог. Рустам Макя, вам спасибо огромное, потому что вы были моим родоначальником, так сказать. Я вам очень благодарен. Когда был в Шерлар Джанге, я очень сильно хотел туда ворваться. Вы помните сами мои вызовы. Потом по итогу решили создать свою лигу. Красавчик, я всегда. Поэтому подписывайтесь на Рустама Рахмонова. Подписывайтесь. Ставьте лайки, ставьте комментарии. Подписывайтесь на Beers Fighting Championship, будет, дай бог, в описании. Обязательно. Будем рады видеть хороших бойцов, которые проведут хорошие бойцы. Бои, извините. Которые хорошие бои проведут. И будем рас видеть в очередной раз. Красный раз в лиге. Газуй! Все будет охренительно. Все. Поздравляем Мухридина Махмаджонова.
представляющий Узбекистан. Встречайте, Мухаммад Биткуров Аликаджаев. Мухаммадбекхон Аликаджаев, Узбекистан. Onu kelimiz. Diyor git kal cep işle. Aldı ki var iki üçünü var abi işte. Aldı ki var. Aldı ki yurda mı? He. Kelimiz. Kontrol kıl. Kelimiz. Kara. Korkayın ezbahçı. Kolini koy, tabağı ki kolini koy, tırsayı vurursan. Koyarsan tırsayı vurursan şu kolini, şap kolini. Tak. Kara kolini böyle o işle bakçı. Ayağını tart, o tak. Kontrol kıl. Turş kere. Bu bile kuraş kere emez, turş kere. On kolini koyun tabağı ki, on kolini tırsayın, o tak. Basarsan. Kara sırası, trigonu göğde diyor ki. Kontrol kıl, tırsayı vurursan şu kolini. Şu kolini tırsayı vur. Vur tırsayı. Ota, vermiysen oldur. Ayağını kontrol kıl, ayağını. Kolini kara, kolini. Otkuzarma, yanına. Yanına otkuzarma, ota. Onu ayağını yakış koydun. Onu ayağını koy. Yakışa. Kara. Yakışa, spokojini kontrol kıl, spokojini. Aktogon git aka, kellesini aktogon git aka. Ota, yakışa. Kellesini taka aktogonge. Ota, ha. Oldur o yürü, oldur o kellesini. Ha, iter. Ha, kellemle devleni bir. Bel kellemle devleni, ha. Ot, boğulmadı, yakışa çıkasın. Turuş kere, böyle turuş kere bu otta. Turasa. Turasan, kurashmaysan, turasan domi. Ha, davay. Kurashish kerak emas. O'tak, yaxshi, ha. Shoshma, oyog'ingni berib qo'yma, kontro, oyog'ingni berib qo'yma. Kerak emas. Красавчик. Тебрик айма, молодец. Қана бөлі бой. Яхшы болды, аке. Айтым шуңға ютасыз, бүтін интервью қыламыз. Шунақа. Күрашшіді білардық. Осы күрашқа бермейміз деп. Лекин, көңілді жасурды ештіп іштадыңыз. Молодец. Зор. Сөзіңіз. Яна бір мәрте омат. Сізге дәймей болсын. Кеше акам бізді музейге алып келді, атесінде жоқ. Эрмитаж. Лекин, шуна чиройлы жойлар көрдім, Алла разы болсын. Кабо. Омат. Әр дойым шуна Өзбекстан. Tamam ki Sağ ol. Adı şey, ana kursam böyle. Gel yok. Rahman. Ahl Demirza Davlatır. Kıyım boy böyle.
Yok iyi olmadı. Ançadan beri uğraşma geldi, şimdi boşlar. Yani birinci boyu açtık daha olası şimdi. Bahalas kingi boylar ya zor canlar gösterdi inşallah. Talentli bola. Nasıl bir talent? Bahalas. Alhamas olduğunda da işte. Cebi o. Limon suçu. Tabriklayımız. Bizi bayrağı okuyor da götürürse biz kurtan böyle aramızı. Hemenizi maksadınız, niyetiniz. Şunaka bayrağı götürür. Bir şey. Tabriklayımız. Çingönlüden. Uzbekistan olma. Numara değil. Yasuklan bitti. Gepleşeli yine. Yakuni dedi ki. Yakuni. Yani bizge şurada tur kegen joyga olaramiz ortaya çıkartayım. Sabırlar content ku. Johnley, biz nima deydi makyaj, biz mana agarama. Tabriklayman. Rahmat. Bugun tur kishi O'zbekistondan kelib, 4 ta g'alaba. Oxirgi boy haqida nima deyasiz? Amirxon Xo'ja haqidami? Yo, yaxshi ishladi. Toplandi, bo'lgan narsalarni yarim bo'lmadi. Lekin kurashda sapernigi Purpuy Jujutsudan yaxshi jangchiydi. Shu men o'sha ko'rgan bo'lsangiz, trigonlik qo'lbon yopgan vaziyatda ozgina odam cho'chdi. Bunga zadanish berdi, o'sha zadanish to'kil ishlash kerak edi. Lekin partadan kontrol yaxshi chiqib ketganligi uchun Allohning izni bilan g'alaba qozondik. Gabi, tabriklayman. Samigram sizni eshitib ishladi. Har bir ta gapingizda oldinda turiz, ahamiyat qilasiz. Har bir ta gapingizda eshitib ishladi. Bu chunki shu bo'g'ilgan vaziyatda muhim. Sportchi eshitish kerakdi, chunki birinchi o'chirda shu orqasidan chiqayotgan shu murabbiyimi, sekundantiga ishonish kerak. U ishonmasa, u jangda natija ko'rsatish qiyin bo'ladi. Sizga ham osonda ko'rish, hamma narsani ko'rib turasiz-da, nima bo'lyapti? Endi gapiradigan odamlar ko'p, misol uchun bunaqa qil, bunaqa qil, davay, davay deydi, lekin shu orasidan gapirayotganimda trener ovozini ajratib, trenerim nima deyotganligini aniqlash kerak-da, o'shanga qarab ishlash kerak, o'shandagina natija bo'ladi. Chunki u inson siz bilan shu jangga tayyorlandi, shu jangga chiqdi, bu yo'g'iga misol uchun yutasmi, yutqazasmi, baravar olib ketasiz. Lübon suçu bugün kursan bölüldük. Çünkü bir yerde biz bayrağımız götürdü. Maza kıldık. Sen bir durukta Özbekistan için bir yerler kopasın. Emot suçu ama suçu rahmet. Rahmet abi. Tabriklayın. Bir adam çok canlıydı. En zoru. En zoru.